Biz bugun o'quv amaliyotini jonli ravishda ko'rsatishga harakat qilamiz. Mulyajlar yordamida. O'quv amaliyoti o'rtacha 10-15 daqiqa vaqtni oladi. Follikullarni yig'ib olish kuni ertalab och qoringa choy ichmasdan kelishadi, chunki narkoz ostida amalga oshiriladi agarda follikullar ko'p bo'lsa. Ba'zi bemorlarimizda biz narkoz ostida amalga oshirmaymiz. Bu kabi bemorlar bu banking usulida follikulasi kam bo'lgan bemorlar bo'lgani uchun va 18, 19, 20 millimetrga yetgan follikullarimizni yig'ish jarayoni bajariladi. Albatta bu yig'ish jarayoni UZI nazorati ostida bo'ladi. Vaginalniy datchikka maxsus ignani o'tkazish uchun apparatimiz bo'ladi. O'shani mahkamlaymiz. Mahkamlaganimizdan so'ng bu igna qimirlab ketmasligi uchun o'sha kanaldan o'tkazamiz. Va juda ham ingichka bo'lgan igna orqali ko'plab bemorlarimiz bu juda ham katta igna, buni hamma qismi ichki qavatga kiradimi deb o'ylashadi. Yo'q, faqatgina ignaning shugina qismi ichki shilliq qavatga kiradi va o'sha joydan follikullarni yig'ib olamiz. Qolgan qismi bo'lsa, bizda vaginalniy uziyimiz qismida qoladi. Va yetilgan follikulalar albatta bachadon ichki shilliq qavatiga tegmagan holatda qin devorlar orqali kirib boramiz tuxumdonlarga va follikulalarni yig'ib olamiz.